Assalomu alaykum. Bugun sizlarga mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini mustahkamlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mamlakatimizda bugunga qadar mazkur yo'nalishni takomillashtirish uchun bir qancha ishlar amalga oshirildi. Xususan, 2022-2030 yillarda O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasi tasdiqlandi. Bundan tashqari, milliy oziq-ovqat xavfsizligi va sog'lom ovqatlanishning 2022-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasi ishlab chiqildi. Bugungi kunda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash strategiyasi va dasturlari doirasida barcha hududlarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlaydigan 13 ming korxona, 4.7 ming gektar maydonda 2165 ta issiqxona, quvvati 628 ming tonnadan ortiq bo'lgan 39 ta agrologistika markazi, 1 million tonnadan yuqori mahsulot sig'imiga ega bo'lgan 3282 ta omborxona va sovutgichlar faoliyat ko'rsatmoqda. Oziq-ovqat mahsulotlari importi bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan, 2021 yilda oziq-ovqat mahsulotlari importi 2.2 milliard dollarni tashkil etib, o'tgan yilning shu davriga nisbatan 25% yoki 441 million dollardan oshdi. 2020 yilda mazkur ko'rsatkich 1.7 milliard dollarni tashkil qilgan edi. Mahsulotlar asosan Qozog'iston, Rossiya, Belarusiya, Ukraina va Turkiya davlatlaridan import qilinib, asosiy qismini quyidagi mahsulotlar tashkil etadi. Bug'doy, o'simlik va hayvonlardan olingan yog'lar, go'sht, un, shakar va konditer mahsulotlari, meva-sabzavotlar, sut, tuxum va asal, alkogolsiz ichimliklar, konservalangan meva-sabzavotlar va yormalar. Bundan tashqari, davlat investitsiya dasturi doirasida 2021 yilda oziq-ovqat sohasida umumiy qiymati 281.2 million dollar bo'lgan 51 ta loyihani amalga oshirish natijasida oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish quvvati 479 ming tonnadan oshirildi. Shuningdek, 2022-2026 yillarda davlat investitsiya dasturi doirasida 1.3 milliard dollar investitsiyalar o'zlashtirish rejasi bilan 117 ta loyiha amalga oshirish belgilangan. Ushbu maqsadlar uchun 442.7 million dollar, ya'ni 91 ta loyiha uchun to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar va 300 dan ortiq million dollar, ya'ni 10 ta loyiha uchun davlat kafolati ostidagi xalqaro moliya institutlari kreditini jalb qilinishi kutilmoqda. 117 ta loyihani ishga tushirish orqali oziq-ovqat mahsulotlari quvvati 870 ming tonna, go'sht sut 75 ming tonna, baliq konservalari 9 ming tonna, parrandachilik 1.3 million bosh, meva-sabzavotlarni qayta ishlash 178 ming tonnaga oshiriladi. Andijon, Samarqand va Toshkent viloyatlarida 3 ta yirik agrologistika markazlarini ishga tushirish orqali qayta ishlash quvvatlari qo'shimcha 2 million tonnadan ortadi. Jami quvvatlar esa qariyb 3 million tonnaga yetkaziladi. 2022 yilga mo'ljallangan hududiy investitsiya dasturi doirasida umumiy qiymati 1 milliard dollardan ortiq bo'lgan 1699 ta agrosanoat loyihalari ishga tushiriladi. Jumladan, oziq-ovqat sanoatida 1098 ta loyiha doirasida 975 million dollar investitsiyalar o'zlashtirilishi kutilmoqda. Shundan meva-sabzavotlarni qayta ishlash bo'yicha 272 ta, chorvachilik bo'yicha 464 ta, parrandachilik bo'yicha 239 ta, baliq yetishtirish bo'yicha 123 ta loyiha, issiqxonalarni tashkil etish bo'yicha 358 ta, bug'dorchilik bo'yicha 148 ta, agrologistika markazlari bo'yicha 11 ta va sovutgichlar bo'yicha 84 ta loyiha ishga tushiriladi. Meva-sabzavotchilik va chorvachilik tarmog'i loyihalarini moliyalashtirish uchun xalqaro moliya institutlarining
Xususan, Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki, Xalqaro qishloq xo'jaligi taraqqiyoti jamg'armasi, Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi va Fransiya taraqqiyot agentligidan 917 million dollar kredit mablag'lari yo'naltirilishi belgilangan. Bog'dorchilik va issiqxona xo'jaligini rivojlantirish jamg'armasi tomonidan qariyb 9000 gektar maydondagi kam samarador an'anaviy bog'lar o'rnida intensiv bog'lar tashkil etiladi. O'rta muddatli istiqbolda esa Jizzax, Qashqadaryo, Toshkent viloyatlari va Farg'ona vodiysi tog'li hududlarida tashkil etiladigan sun'iy suv havzalarida noan'anaviy baliq turlarini yetishtirish loyihalari amalga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Oziq-ovqat xavfsizligi muammolarini bartaraf etish maqsadida quyidagi tadbirlarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Oziq-ovqat mahsulotlari hajmini avvalambor noan'anaviy qishloq xo'jaligi ekinlari turini diversifikatsiyalash asosida ko'paytirishni nazarda tutuvchi 2022-2030 yillarga mo'ljallangan dastur ishlab chiqiladi. Samaradorligi past bo'lgan eski bog'lar o'rnida intensiv va yuqori hosildor navli bog'lar barpo etishni kengaytirish bo'yicha yangi loyihalar portfeli shakllantiriladi. Qishloq xo'jaligiga zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, shu jumladan qishloq xo'jaligi yerlarini aylanmaga kiritish va tuproqqa lazerli ishlov berish, suv tejaydigan texnologiyalardan kengroq foydalanish hisobiga hosildorlikni oshirish bo'yicha yangi loyiha takliflari shakllantiriladi. Joriy yilning 1-martiga qadar yuqori qo'shilgan qiymatga ega bo'lgan hamda oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish zanjirini o'zida mujassam etadigan sanoat strategiyasi bo'yicha aniq takliflar ishlab chiqiladi. Elektrotexnika va mashina sozlik sanoati tarmoqlari hamkorlikda oziq-ovqat sanoati texnologiyalari, issiqxona va bog'dorchilik asbob-uskunalari, metallokonstruksiya va jihozlarni mahalliylashtirish bo'yicha loyihalarni shakllantirish va amalga oshirish choralari ko'riladi. Mazkur chora-tadbirlarni amalga oshirish hisobiga keyingi 5 yilda meva-sabzavotni qayta ishlash darajasi 28, go'shtni qayta ishlash 25%ga, sutni qayta ishlash esa 32%ga yetkazilishi, suv tejovchi intensiv bog'lar 3,5 barobarga hamda zamonaviy issiqxonalar 2,2 barobarga oshirilishi, agrologistika markazlari soni 73 va ularning quvvatini 1,1 million tonnaga yetkazilishi, 450dan ortiq korxonada xalqaro sifat standartlari joriy etilishi hamda oziq-ovqat eksporti geografiyasi 64 davlatga yetkazilishi rejalashtirilmoqda. Shu bilan bugungi brifingimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.